Mashinamiz Carnival 2021, 10 oyda ishlab chiqarilgan, 2022 desa ham bo'laveradi. Bu Carnivalimiz misol bo'lib hisoblanadi. Avariyasi yo'q, краска si yo'q, hamma yo'g'i top toza, yog'lari oqmagan. Пробег i 179 ming, oq rangda. Xudo xohlasa, kelib bemalol tekshirib ko'rishinglar mumkin. Bu ustiga olib kirib, tayinlarni ko'tarib bemalol tekshirishinglar mumkin. Bu full opsiyasi, xullas, bitta panoramasi yo'q и head-up display yo'q, qolgan hamma narsasi bor. Eshiklar электронный ochiladi, yopiladi, xullas, hamma narsasi bor, akalar. Ichlari top toza, bemalol kelib ko'rib, minib ko'rishinglar mumkin. Hamma yo'g'i bor. Xudo xohlasa, mashina ko'rsanglar, hamma yo'g'i top toza, pokiza turibdi. Kimga qiziq bo'lsa, xudo xohlasa, aloqaga chiqsanglar, inshaalloh yaxshi narxlarda qilib kelishtirib beramiz. Narxini 22 million deyapmiz, ozgina o't beradigan joyi bor, akalar. Eksportga, Koreyani ichiga ham bo'laveradi, akalar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.